qovjiroq yaprog'im, kulrang osmonim. Quyosh mung rangida mungli yig'laydi. Sog'inch olovida ko'pirar qonim. Ona, bu dardimni birov bilmaydi. Sizsiz kunlarimning azobi og'ir. Sizdan uzoqlarda yuribman arang. Xotira yurakka bosilgan muhr, men ham muhrlandim. Onajon qarang. Sabrim kosasiga sig'maydi visol. Tuyg'ular tortishar istab halovat, qor qadar muzlagan avonli xayol. Aslidagi dunyo garchi muvaqqat. Begunoh satrga goh g'ashim kelib, bag'riga siyohdek to'kaman qonim. So'zlarni savalab, ezib, ezilib, alamim olyapman. Oh, onajonim, yashab o'tgan umrim erinmay tutdim. Tushunib yetdimki, bolalik bu baxt, ko'zimda yosh ila dardimni bitdim. Ona, sizni mendan ayiribdi baxt. Dilnoza Kamol so'zlari Dilara Muhammadjon qiz o'qidi.